So'nggi vaqtlarda yurtimizda jinoyatchilikka qarshi kurashda keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Bu jarayonga esa turli innovatsion uskunalar ham jalb qilinmoqda. Jumladan Farg'ona viloyatida respublikamizda ilk bor avtobuslarni masofadan turib kuzatish imkonini beruvchi kameralar o'rnatildi. Batafsil muxbirimiz Elyor Ahmedov so'z yuritadi. Bosqichma-bosqich yangi tushuvlar, eski uchi boraveradi. Hali tong yorishmasdan Qo'qon shahar hokimi, shahar ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi rahbarlari bir yerda jam bo'ldilar va Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan respublikada ilk bor Qo'qon shahrida jamoat transportlariga sinov tariqasida o'rnatilgan kuzatuv kameralarini ko'zdan kechirib, qurilmaning ishlash tartibi haqida ma'lumotlar oldilar va haydovchilarga yo'llarda belgilangan yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlari hamda fuqarolar bilan xush muomalada bo'lishlari zarur ekanligini yana bir bor eslatib o'tdilar. Har qanday huquqbuzarlikni olishga juda katta yordam beradi. Eng katta narsasi bu sizlarni muhofazalar. Shundan so'ng erta tongdan Qo'qon shahrida jamoat transportlarida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish hamda haydovchi va yo'lovchilar o'rtasida turli ziddiyatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida sinov tariqasida masofadan turib kuzatib turish imkonini beruvchi kuzatuv kameralari o'rnatilgan avtobuslar shahrimiz bo'ylab o'z harakatini boshladi. Barcha yo'lovchi tashish transport vositalari, ya'ni avtobuslarga, shunaqa yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan avtobuslarimizga yangi innovatsion usulda kamera o'rnatilyapti. Endilikda ushbu video kamera orqali avtobus haydovchilarining harakati va yo'lovchilari bilan munosabati ham nazorat ostida bo'ladigan bo'ldi. Mana shahrimizdagi 24 avtobusiga chiqdik. Bu avtobusga kamera o'rnatilibdi. Bu kameradan maqsad xalq manfaatini o'ylab, xalq tinchligini o'ylab qo'yilibdi. Aholini manfaatini o'ylab biz buni qo'ygan tashkilotlarga rahmat aytamiz. Bizni xavfsizligimizni o'ylab qilishganiga. Hozirda ushbu tajriba yo'nalishli avtobuslarda sinovdan o'tkazilmoqda. Haydovchi erta tongdan xizmat faoliyatini boshlagandan to'ki kechqurun tugatgunga qadar avtobusdagi kuzatuv kameralari har bir harakatni o'z xotirasiga saqlab boradi. Shuningdek, avtobusdagi har bir holat kuzatuv kameralari orqali nazorat qilib boriladi. Bunday yangiliklarning hayotga tatbiq etilishidan maqsad eng avval jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt aniqlash hamda oldini olish. Haydovchi va yo'lovchilar o'rtasida bo'lishi mumkin bo'lgan kelishmovchilik larga yo'l qo'ymaslikdir. Elyor Ahmedov zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.